Assalomu alaykum, hurmatli IELTS va CEFR kandidatlari. Bugun biz Unation IELTS Center'da Discussion Opinion Essay mavzusi bo'yicha insho yozdik va shu inshoni bugun yana biz ustozlar jamoasi birgalashib analiz qilib beramiz. Diqqatingizni doskaga qarating. Mana Discussion Opinion Essay doskaga o'tiribdi. Mavzuni topigi mana. Do'stlar, mana bu topik deyiladi. Bunisichi task deyiladi. Topikda aytyaptiki, ko'pchilik odamlar many people choose natural healing methods such as acupuncture and massage therapy to recover from illness. Others prefer to use pharmaceutical drugs prescribed by their doctor for their ailments. Qisqasi, ko'pchilik odamlar o'zlarini o'sha kasallikdan davolanish uchun massajli terapiya va igna bilan davolash, xususan shu kabi an'anaviy davolanish usullaridan foydalanadi kasallikdan davolanish uchun. Boshqalar esa o'z doktorlari tomonidan yozib berilgan tibbiy dorilardan foydalanishni afzal ko'radi. Ikki tomonni muhokama qiling va o'z fikringizni bering, deyapti. Demak, biz essayga o'tamiz. Ikkita huk berganman chiroyliroq chiqish uchun. Birinchi huk, ladies and gentlemen, health is the greatest value for everyone. Har bir inson uchun sog'liqning eng katta, eng buyuk qiymati bor. Birinchi huk. Ikkinchisi, a person must feel strong and healthy in both mind and body in order to feel content and contribute to the society. Unfortunately, sickness from bacteria, virus and other teratogens results in symptoms like headaches, nausea, cramps and other negative effects which signal to the person to find a cure. Do'stlar, bu yerda aytyaptiki, shaxs, ya'ni odamlar o'zini nafaqat tanasi, balki o'sha aqli ham sog'lom bo'lishi kerak, jamiyatga foydasi tegish uchun va o'zini xursand his qilishi uchun. Baxtga qarshi kasalliklar, bakteriyadan yuqadigan kasalliklar, virusdan va boshqa simptomlardan paydo bo'ladigan kasalliklar, xususan bosh og'rig'i, mana bu ko'ngil aynishi degani, nausea deyiladi o'qilishi, cramps degani tomir tortishi kabi kasalliklar esa odamga davo topish uchun signal vazifasini o'tashi kerak, deyapti. Tushunarlimi? Yaxshi, huk 2 ni berdik. Endi nima boshlanadi? Paraphrase qilamiz. It is often said that traditional and unprocessed methods of treatment is alternative way to recover people from illness. However, others wants to utilize medical care to be healthy. I will discuss both natural and pharmaceutical treatments effects in this essay and I will give my personal opinion further in it. Demak, aytyaptiki, mana bu yerda, mana mana shu yergacha paraphrase tugadi. Shunday deb tez-tez ta'kidlanadiki, an'anaviy va jarayondan o'tmagan davolanishning usullari odamlar uchun muqobil davolanish usuli hisoblanadi. Biroq boshqalari shuni xohlaydiki, ular o'sha nima tibbiy davolanishdan foydalanishni xohlaydilar sog'lom bo'lish uchun. Mana bu indication to'zi badi I will discuss deb boshlanadi. Mana bu yergacha tugaydi further in itda. Men ikki tomonni muhokama qilaman va essay davomida o'z fikrimni beraman. Badi va o'tyapmiz. From one perspective deb badi va o'tamizda qo'shilmaydigan tomonimizni maqtashimiz kerak. U nima degani? Bu yerda essayda hozir bitta yaxshigina o'sha an'anaviy usullardan, ya'ni kim muz bosish yoki bo'lmasa issiq anovni nima issiq suvga lattani botirib o'sha og'rigan joyga qo'yish yoki bo'lmasam o'sha ignadan foydalanib og'rigan joyini nima og'rig'ini pasaytirish, pain killer qilish, o'zbeklarda bor dumba yog'i deydi, uni nima surkab ko'rpaga yopinib yotish yoki shunga o'xshagan an'anaviy usullarni birinchi maqtashimiz kerak. Chunki biz hozir o'zimiz yozgan essayda medical treatmentni eng asosiy unsur sifatida foydalanganmiz. Insoniyat sog'lom bo'lishi uchun deb biz nima qilganmiz? Essayni yozib chiqqanmiz. Demak, shu bo'yicha essay yozishimiz uchun demak, birinchi biz nima? Natural healingni maqtashimiz kerak. Shuning uchun uni minus idea deb ataymiz. Demak, do'stlar, ketdik. From one perspective, natural healing methods are often more gentle in the healing process than the chemical-based drugs because they are
easier to process for human body. Bu nima deyapti? Tabiiy sog'lom bo'lish metodlari odatda o'sha yengilroq o'tadi, o'sha ximitskiy, ya'ni kimyoviy dorilarga qaraganda, chunki uning o'sha inson tanasiga joylashish jarayoni osonroq deyapti. Ya'ni o'sha mana bu muz bosish yoki bo'lmasa ana bor-ku, ya'ni bir namatakning tomirini qaynatib ichish masalan, shularni maqtayapti yo insonning tanasi uncha ko'p ziyon ko'rmas ekan. Tushunarlimi? Ketdik. Since natural healing uses herbs, since or the body itself, the symptoms during recovery are less intense and there are no side effects. Demak, bu yerda aytyapti, chunki o'sha tabiiy sog'lom bo'lishda o'tlar ishlatiladi, o't o'lanlar, since hidlar yoki tananing o'zini ishlatadi. U nima degan? Massaj terapiyada faqat tanaga ozroq yog' surtib, tanani o'zini ishlatadi-ku. To'g'rimi? Va deyapti, o'sha davolanish davomida o'sha simptomlar davolangandan keyin ham unchalik katta ta'sirini tanada ko'rsatmas ekan. Reason birni berdik. Misol uchun, for example, the recent studies reveal that if some professional football players twisted their ankles, to'piqlarini qayirib yoki jarohatlab olsalar, ba'zi bir professional sport ustalari while they are playing soccer, they sometimes do not take painkillers. Ular o'sha to'pig'ini yoki oyog'ini shikastlab olganda painkiller degani medical treatment olmas ekan, uning o'rniga deb boshlagan. Instead, they utilize ice and hot towel to decrease the pain. Ular issiq qo'rimol deydimi o'zbek tilida? Sochoq. Issiq sochoqni o'sha og'riyotgan joyiga bosadi yoki muzni bosar ekan o'sha og'riqni qoldirish uchun. I believe a more natural approach is the right choice for this kind of injuries. Men ishonamanki, bu kabi o'sha jarohatlarga mana shu kabi natural healing eng yaxshi tanlov bo'ladi deb tugatilgan. Ikkinchi badiga o'tyapmiz endi. From another perspective, boshqa tomondan qaraydigan bo'lsak, however, for other injuries or sickness, medical drugs can be better than natural treatment. Boshqa tomondan qaraydigan bo'lsak, biroq boshqa jarohatlar yoki kasallikka tibbiy dorilar yaxshiroq, ya'ni tabiiyroq yechim bo'lishi mumkin, ya'ni davolash bo'lishi mumkin. Pharmaceutical medicines and other are the right choice when a sickness or injury is sudden. Agar jarohat yoki kasallik qo'qqisdan vujudga kelsa, mana bu tibbiy dorilar eng yaxshi tanlov bo'lishi mumkin. Birinchi plus ideyani berdik. In many cases, ko'p holatlarda chemical drugs are more powerful and fast acting than natural healing options. Kimyoviy dorilar mana bu tabiiy, ya'ni o'sha acupuncture yoki bo'lmasa o'sha muz yoki qizitilgan sochoq bor-ku, o'sha tabiiy davolanish unsurlaridan ko'ra tez ta'sir qiluvchi yoki kuchli bo'lishi mumkin. To'g'ri-da? In such cases, the obvious choice is to use pharmacy drugs when available. Mana shunaqa holatlarda eng yaxshi tanlov bu o'sha tibbiy dorilarni ishlatishdir. Misol uchun, many Uzbek children were highly allergic to bees that they had to use an epinephrine needle to save their lives when they were stung on their riversides in 2010. 2010 yilda o'zbek bolalari arining chaqishiga nisbatan ko'proq allergiyaga uchrar ekan va bunda bu masalan ari qo'qqisdan kelib chaqadi-ku. Shunda deyapti, o'sha kimyoviy dorilar, ya'ni medical treatmentdan foydalangan ma'qulroq deyapti. Tushunarlimi? Arini bilmaymiz-ku uni. Masalan, u joyiga masalan qo'y, ha, muz qo'y. Muz qo'y desang, buni ko'zidan chaqqan bo'lsa, shishib ketishi mumkinmi? A shundaylarda nima qil deyapti? Dorini qo'y deyapti uni joyiga. Moreover deb ikkinchi ideyaga o'tyapmiz. Drugs can be the best solution for the urgent cases if the injury is life threatening.
agar jarohat hayotga tahdid solsa, ya'ni o'lish mumkin bo'lgan holatlarda eng yaxshisi o'sha dorilardan foydalangan ma'qulroq deyapti, tibbiy dorilardan. In fact, agar masalan bemor o'layotgan bo'lsa, uning o'layotgan bo'lsa, masalan bir joyi kesilib ketdi, qon oqyapti vishillab, to'g'rimi? Sen u yerga masalan nima takting bargini qo'ya olmaysan, to'g'rimi? U mumkin emas unday joyda. Masalan u bir shishib yo bo'lmasa bir lat yegan yo'q-ku, qon ketyapti. To'xtay, hozir men nima takdan chopib kelay. Gospitalda o'sha bog'ida bor edi, bir ikkita o'stirib qo'ygandim, pudina bilan ikkovini aralashtirib ezib qo'yaman desam, masalan unday narsa yo'q bu yerda. Jenshin bor mana masalan, tushunarlimi? Ili masalan chet eldan kelgan dengiz o'ti bor edi, o'shani hozir chaynab o'shanga anaqa qilib qo'yaman desa, u bo'lmaydi, tushunarlimi? Endi o'sha paytda nima qilish kerak ekan? Tezkor tibbiy dori qo'yish kerak. In fact, surgeons and nurses use special drugs for special cures such as the body bleeding treatment, general surgery, anesthesia cases to kill the pain and become insensitivity. Degani do'stlar, mana faktga asosan o'sha jarrohlar va hamshiralar maxsus dorilarni maxsus holatlarda ishlatadi, xususan degan sachets, masalan tananing qonash, tanani qonayotgan ana uchun davolash uchun va umumiy jarrohlik, o'sha narkoz berish, anestesiya degani narkoz degani hussiz qoldirish, narkoz berish holatlarida og'riqni qoldirish uchun va hussizlik uchun deyapti. Narkozni berdi, uxladi degan. Boyagi endi tanasini kesyapti-ku, u yerda nima tik qo'ysang bo'lmaydi, tushunarlimi? Yoki zardolini tomirini suvdan yasalgan maxsus bakalashkada kelib quysang, u to'la mikrobku, uni hayotiga nuqta emas, birdaniga unda qo'yib ketasizlar, tushunarlimi? Endi do'stlar, yaxshi, by way of conclusion deb xulosa qismiga o'tamiz. Demak, bu yerda nima demoqchiman men? Bu yerda medical treatmentdan foydalan deyapman, tushunarlimi? Kinnachini vasvasini qilmanglar demoqchiman. Yaxshi, ketdik. Endi by way of conclusion, both natural and pharmaceutical interventions can be benefit people's health. Ikkalasi ham tibbiy, ham o'sha an'anaviy davolash odamning sog'lig'i uchun foyda bo'lishi mumkin. Natural medicines can be more sympathetic to the body during the healing process. However, medical drugs, fast and intense action can be the only choice. It is good that sick or injured people must choose drugs to be well. Demak, tibbiy an'anaviy usullardan, an'anaviy meditsina tanani o'sha sog'lom bo'lish jarayonida yaxshi tutishi mumkin. Biroq tibbiy mana shu dori-darmonlar, ya'ni o'sha ximitskiy dori-darmonlar tez ta'sir qiladi va kuchli bo'lishiga qaramasdan u eng yaxshi tanlov. Shunisi yaxshi fikrki, kasal yoki jarohatlangan odamlar ana uni tanlasin, medical drugni, ya'ni dori-darmonni tanlasin deyapmiz, tibbiy dori-darmon, ya'ni kapirlitsa bilan boyagida 5lik 10lik ukolni tanlasin deyapti, sog'lom bo'lish uchun. Biz odamlar o'sha tibbiy davolanish haqida zukko va zamonaviy bo'lishimiz kerak kundalik hayotimizda, chunki bu bizning hayotimizning hal qiluvchi oni bo'lishi mumkin-ku, deb esseyimizni tugatamiz, tushunarlimi? Ya'ni o'sha mana bu operatsiya stolida yotgan odamni holatdan kelib chiqib oxirini tugatib qo'ydik, tushunarlimi? Demak, namatak nima qilmas ekan, nima yordam bermas ekan, boshqa holatlarda ham mayli esseydan chiqmagan holatda misol keltiramiz. Siniqchi degan kasb bor O'zbekistonda, siniqchi, ha, ya'ni singan chiqqan joylarni sop qo'yadi, ana qiladi. Endi do'stlar, ba'zi siniqchilar qilgan ishni baribir yana travmatolog ko'rgan, lekin so'kib ko'rganda, masalan xalq tilida burillatib so'kkan, chunki u o'sha siniqchi davolagan joy bor-ku,
noto'g'ri bitib ketganda suyakka, endi uning qo'li qiyshiq bo'la. Lekin travmatologiya borgan paytingiz uni yana sindirib, qaytadan yana gipslaydi keyin. Bo'yna bola 2 marta azob ko'ra. Tushunarlimi? Shuning uchun nima qilaman? Kasalxonaga borish kerak akalar. Tushunarlimi? Essemiz tugadi. Essemiz tugadi. Biz bergan o'sha ma'lumotlar va qiziqarli bo'lgan o'sha essemiz haqida fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyalarda belgilang. Bizni kuzatib borayotgan muxlislarimizga belni qattiq bog'lashini va dars qilishlarini tilab qolamiz. Sizlar bilan Unation IELTS Centerda Farruh Sayilov bo'ldi. Keyingi seylarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. See you at Unation. When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help. If you need help. I'll shut down the city.